tirik organizmlar bor ekanki ularning hammasi hujayralardan tashkil topgan hattoki biz insonlar ham juda ko'p miqdordagi hujayralarning yig'indisimiz mana shu hujayralarni agar bizni tanamizda hisoblaydigan bo'lsak ular taxminan o'ttiz yetti trillionga teng demak ki, biz o'ttiz yetti trillion hujayralarning yig'indisi ekanmiz bu hujayralar qachon o'rganila boshlangan qachon ularning mana shunday tirik organizmlarni tashkil etishi aniqlangan birinchi navbatda shuni ta'kidlash kerak hujayralar juda mayda ularni o'rganish qadimda juda qiyinchilik tug'dirgan ular ya'ni insonlar olimlar hujayralarni mana shunday mayda ekanligini bilishmagan sababi ularda maxsus asbob uskunalar bo'lmagan mana shu asbob uskunalar kashf etilgandan keyin juda tezlik bilan juda ko'p miqdorda har xil yangiliklar kashf etilib hujayralar ham keyinchalik alohida kashf etila boshlangan mana shu asbob uskunalarning yaratilish tarixi esa robert gukdan boshlangan ya'ni robert guk o'zi maxsus mikroskop yaratgan mana bu esa mana shu mikroskopning tasviri mikroskopga e'tibor berar ekanmiz u hozirgi kundagi mikroskoplarga ham o'xshab ketishini umumiy ularning tuzilishi deyarli bir xil ekanligini ko'rishimiz mumkin mikroskopning mana bu qismlarida linzalar mavjud mana bu joyda esa alohida sham bor mana shu shamning yorug'ligi mana bu qurilma orqali bu joyga yetkazib berilib mana shu yorug'lik orqali olim bemalol tadqiqot ishlarini amalga oshirgan va bemalol ba'zi bir to'qimalarni yoki hujayralarni kuzatish imkoniyatiga ega bo'lgan u mana shunday tadqiqotlarni ko'p miqdorda amalga oshirgandan keyin tadqiqot natijalarini yig'ib alohida bir kitob chiqargan bu kitob mikrografiya ushbu kitob bir ming olti yuz oltmish beshinchi yilda chop etilgan bo'lib bu kitobda juda ko'p miqdorda mana shunday tadqiqotlarning rasmlari keltirilgan robert kuk juda yaxshi rassom bo'lib har bir ko'rgan tasvirini o'zi chizgan va mana shu chizgan rasmlarni shu kitobda jamlagan bu kitobda hattoki burga yoki bit kabi juda mayda hayvonlarning ham ko'rinishlari yoki ularning hujayralarining tasviri keltirilgan ayniqsa u bulardan tashqari po'kak hujayralarni ham o'rgangan masalan mana bu tasvirda po'kak hujayralarning tasvirini ko'rishimiz mumkin lekin ta'kidlash kerakki bu kitobdagi rasmlar hozirgi kungacha yetib kelmagan isak nyuton bilamiz juda mashhur fizik bu kitobni yoqib yuborgan bu ham alohida bir boshqa voqea uni ham keyinchalik bilib olishimiz mumkin lekin mana shu voqeadan so'ng bu kitobda yagona chizilgan mana shu eng dastlabki tadqiqotlarning rasmi yo'qolib ketgan natijada hozirgi kunda biz bu joyda qanday tasvirlar keltirilganligi haqida axborotga ega emasmiz lekin shuni bilishimiz mumkinki po'kak hujayralarni o'rganish jarayonida robert guk mikroskop orqali kuzatganda shuni bilganki mana bunday katakchalardan tashkil topgan po'kak to'qimasi ya'ni po'kakni yoki po'stloq desak o'shani kuzatganda de. mana shunday katakchalarni payqagan va mana shu katakchalar xuddi ruhoniylar yoki darveshlar yashaydigan hujraga o'xshashini payqagan mana shu hujraga o'xshagani uchun ham bu katakchalarni hujayra deb nomlagan hali hanuzgacha bu katakchalar mana shu hujayra nomi bilan ataladi demak bu katakchalarning nomi robert guk orqali berilgan bo'lib ular hujayralar bu hujayralarni o'rganish jarayonida robert kuok faqatgina o'lik hujayralarni kashf etgan u tirik organizmlarni kuzatish imkoniyatiga ega bo'lmagan faqatgina o'lgan organizmlarni o'lik hujayralarni kuzatgan u mana shu katakcha deb hujayra deb nomlaganlari aslida hujayra devorlari u o'simlik po'kaklarini ya'ni daraxt po'stloqlarini kuzatgan u joyda faqat o'lik hujayralar yig'ilgan bo'ladi hujayralar o'lik bo'lganda ularning faqat mana bu hujayra devorlari qolgan va mana shu hujayra devorlari robert Gook tomonidan kashf etilgan lekin keyinchalik oradan ancha vaqt o'tgandan keyin boshqa bir olim anton van Leeuwenhoek, boshqa bir ishni amalga oshirgan u aslida linza yasovchi kasbida ishlagan ya'ni linzalar bilan ishlagan inson u mana shu robert Gookning ishlaridan hayratlanib ulardan ilhomlangan holatda o'zi ham boshqa bir xulosaga kelgan ya'ni u linzalar yordamida endi bir hujayrali hayvonlarni sodda hayvonlarni kashf etgan yashovchi tirik organizmlarning tirik hujayralarini o'rgana boshlagan robert guk paytida bir hujayrali organizmlar bor yoki yo'qligi haqida tasavvurlar ham bo'lmagan lekin anton van levinguk mana shu bir hujayrali hayvonlarni kashf etgan masalan mana bu tasvirda u kashf etgan hujayralardan biri spermaning tasvirini ko'rib turibmiz demak bu sperma yoki mana bu tasvirda anton van levinguk o'rgangan bir hujayrali hayvonlar ya'ni bu tasvirda biz hozir sodda hayvonlarni ko'rib turibmiz sodda hayvonlar anton van le bu sodda hayvonlarni bir nom bilan animal deb atagan animalkula albatta bu atama hozirgi kunda ishlatilmaydi lekin bu inson birinchi navbatda sodda hayvonlarga mana shu nomni bergan ya'ni bu atamani u fanga kiritgan oradan ancha ancha vaqt o'tgandan keyin hujayralar ko'p miqdorda kashf etila boshlagandan keyin shleyden va shvan ya'ni matiyas shleyden va teodor shvan ismli olimlar hujayra nazariyasini taklif etishgan hujayra nazariyasiga binoan keling hozir yozib olaman demak zamonaviy binaan... hujayra nazariyasiga binoan hujayra nazariyasi nazariyasi u bir nechta bandlardan iborat mana shu hujayra nazariyasida hujayra haqidagi ko'pgina ma'lumotlar umumiy holatda jamlangan ya'ni bu ikki olim o'zigacha bo'lgan ma'lumotlarni jamlagan holatda va ularning o'zi ham ma'lum bir yangi ma'lumotlarni qo'shgan holda hujayra nazariyasini kashf etishgan unga ko'ra ya'ni uning birinchi bandiga e'tibor beradigan bo'lsak barcha tirik organizmlar tirik organizmlar organizmlar hujayradan hujayradan tashkil topgan bu nima degani har bir tirik organizm bor ekanki ularning tanasi hujayralardan iborat bo'ladi u xoh bir hujayrali organizm bo'lsin xoh Ox bizga o'xshash ko'p hujayralardan tashkil topgan organizm bo'lsin u tirikmi demak uning tanasi hujayralardan tashkil topgan bo'ladi keyingi ya'ni mana shu hujayra nazariyasining ikkinchi bandiga to'xtaladigan bo'lsak birinchi bandga e'tibor bersak hamma tirik organizmlarning tanasida hujayralar mavjud demak hujayralar tiriklikni ta'minlayapti sababi biz bir dona hujayrani olsak ham uning ichida katta bir hayot jamlangan uning o'zi ham hayot kechiradi mana shunday hujayralar to'planib borib butun bir organizmning hayotini ta'minlaydi shuning uchun ham hujayra hujayra tiriklikning tiriklikning asosiy birligi yoki eng kichik birligi asosiy birligi hujayra darajasigacha biz agar bir organizmni maydalashtirib ko'radigan bo'lsak mana shu hujayrada ham hayot mavjud shuning uchun ham hujayra tiriklikning asosiy birligi ya'ni eng kichik birligi keyinchalik oradan ancha vaqt o'tgandan keyin bu ikki olimdan tashqari mana bu olimlar ya'ni robert remak aynan shu olim ko'p miqdorda hujayra nazariyasiga qo'shimcha kiritgan ya'ni u ungacha bo'lgan turli xil fikrlarni jamlagan holatda bir narsani kashf etgan albatta ungacha ko'p olimlar shu narsa ustida bahslashishgan unga ko'ra nahotki hujayralar o'z o'zidan hosil bo'lsa balki hujayralar boshqa bir hujayradan hosil bo'lar masalan bir hujayra ko'p bo'linishi hisobiga yana qaytadan o'zi boshqa hujayralarni hosil qilishi hisobiga balki shunday qilib hujayralar ko'payar degan fikrlar mavjud bo'lgan rimak shu fikrlarni jamlagan holatda shunday qoidani kiritgan unga ko'ra hamma hujayralar boshqa hujayralardan hosil bo'ladi lekin mana shu fikrni yonida doim virxov ismli olimning nomi ham yuradi bu inson mana shu remar remakning ishlarini yoki uning yangiliklarini o'zlashtirib olgan degan fikrlar ham mavjud lekin bu qoidani asosan remak kashf etgan va shu olim bu qoidani kiritgan demak hujayra nazariyasining uchinchi bandiga ko'ra hamma hujayralar hamma hujayralar boshqa hujayralardan hosil bo'ladi ya'ni boshqa hujayralarning bo'linib ko'payishi hisobiga hujayralardan hosil bo'ladi bu bandga ko'ra demak bir hujayra boshqa avvaldan mavjud bo'lgan hujayradan hosil bo'ladi lekin o'sha hujayra ham qachondir paydo bo'lgan bo'lishi kerakku u ham o'z o'zidan paydo bo'lganmi yoki e ma'lum bir taassurotlar natijasida hosil bo'lganmi bu hali hanuzgacha o'zini isbotini topmagan hali haligacha to'liq o'rganilmagan bir savol mavhum narsa lekin shunday fikrlar mavjud bu hozirgi kunda o'zini ko'proq tasdig'ini topgan desam bo'ladi keyingi videolarda o'rganamiz hujayraning membranasi qo'sh qavat fosfolipidlardan tashkil topgan bo'ladi ular mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana shu fosfolipidlarni molekulalari desak ya'ni mana bu har bir mana bu tasvir bitta fosfolipidni ifodalaydi mana shu fosfolipidlar hujayra membranasini tashkil etadi evolyutsiya jarayonida endi shunday fikrlar mavjud evolyutsiya jarayonida mana shunday har bir yakka yakka fosfolipidlar o'zaro birlashib keyinchalik mana bunday sfera simon tuzilishga ya'ni sharsimon tuzilishga ega bo'lib hujayralarni hosil qilgan ularning ichida esa ancha ancha yillar oldin uch yarim milliard hattoki undan ham ko'p yillar oldin o'zini o'zi ko'paytirish xususiyatiga ega bo'lgan mana bunday rnk molekulalari yoki mana bunday oqsil molekulalari bo'lgan ular juda ko'p yillar davomida o'zini o'zi ko'paytirish xususiyatiga ega bo'lgan ular mana shunday ko'paytirish xususiyatiga ega bo'lgandan keyin hujayralarga irsiy axborotni doimiy ravishda yetkazib turgan keyinchalik ko'pgina o'zgarishlar davomida yoki ko'pgina energetik ta'sirotlar natijasida umuman ancha yillar davomidagi o'zgarishlar natijasida keyin mana shunday hujayralar hosil bo'lib ularda keyin dnk va yana shunga o'xshash organoidlar hosil bo'lib eukariot hujayralari hosil bo'lib keyinchalik mana shu hujayralar o'zgarmagan holatda bo'linib yangilarni hosil qilgan degan fikrlar mavjud demak hujayra nazariyasida hujayralar haqidagi umumiy ma'lumotlar mana shu tarzda jamlangan hujayralarning paydo bo'lishi haqidagi nazariyalar esa hozir biz o'rganganimiz kabi fikrlarga ega